Bu yerda inauguratsiya bayroq teskari ilingan holda nishonlandi. Erik Brayden Donald Trampdan saylovni qandaydir yo'llar bilan o'g'irlashganiga qat'iy ishonadi. Copy that, guys. I appreciate y'all very much. Southern Patriot Council. Erik o'ta g'azablanganidan o'ng qarashli qurolli hamfikrlarini ko'chaga olib chiqdi. Bugun poytaxt Austinga kelishimizning sababi ko'p. Ammo birortasi ham yaxshilikka emas. G'ildirakli uyiga qaytarkanmiz, u menga Jo Baydenni hech qachon prezident sifatida qabul qilmasligi va inauguratsiya mamlakati ko'z o'ngida o'layotganidan darak berishini aytdi. Tashqaridagi bayroqda yulduzlar teskari turibdi. Ha, musibatda. Amerika falokat ostida va biz bo'linib ketish yoqasida turibmiz. Nima demoqchisiz? Bo'linishnimi? Ittifoqni tark etish huquqi bo'lgan Texas kabi shtatlar unda chiqib ketishi mumkin. Bu haqiqatdan yiroq, ammo u bu yerdagi kayfiyatning kuchini ifodalaydi. Kapitoliy binosiga hujum bilan o'ngchilar ko'plab amerikaliklarga noroziligini ko'rsatish uchun nimalarga tayyorligini ko'rsatib qo'ydi. Bunday harakatlar shtatlar poytaxtlarida davom etdi. Biroq o'tgan yilgi hodisalar Amerikadagi so'lchilar ham buzish va borligini bildirib qo'yishga tayyorligini ko'rsatdi. O'tgan yozda so'lchilar prezident tomonidan berilgan yolg'on xabar tufayli emas, balki George Floyd o'limi tufayli harakatga keldi. Norozilik yetakchisi Jay Guterres Amerikadagi oq tanlilar ustunligiga qarshi kurashgani uchun ayniqsa o'ng qanotdagilar kuchayayotgan bir pallada hibsga olinishidan xavotirda. Qaysidir ma'noda xaos boshlanadi. Ular tomonidan va biz tomonidan o'zgarishlar ko'rishni istab va adolat qaror topishi uchun ko'tarilishlar bo'ladi. Bu narsa kuchayib borishiga guvoh bo'lasiz deb o'ylayman. Baydenning qandaydir ma'noda g'alaba qozonishi bilan tinchlik o'rnatiladi deb o'ylamayman. Ayrim so'lchilar tengsizlik va qashshoqlik ularni kurashishda bardavom qilishini aytmoqda. Erik va uning qurolli do'sti Tim ular kutayotgan to'qnashuvlarga tayyor ekanligini ko'rsatib qo'yishni istadi. Bu o'yinga o'xshardi, ammo so'ngra yong'in chiqib, tez yoyila boshladi. Oldimizdagi oylarda kelayotgan narsalar bu kabi kulgili yoki oson o'chadigan bo'lmasligi mumkin.